Assalomu alaykum. Hurmatli Xonqiz uz YouTube kanalimiz a'zolari hamda kanalimiz aziz mehmonlari. Biz Xonqiz qishlog'i Guzar tomonlarida 51 maktab yonidamiz. Mana bu ko'rib turgan yigitlar 51 maktab yon atrofidagi mahallalarda yoshlar yetakchilari. Assalomu alaykum Abduqahhor. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Biz sizlarga sizlarga iltimosimiz bor. Svetoforda atay olib kelib yoshlarimiz uchun xavfsiz yo'ldan o'tishlari uchun olib kelib qo'ydi iltimos. Hamma o'zini hurmat qilgan holda chiroyli bo'lib svetofor ishoralariga amal qilgan holda harakatlansin, so'rab qolamiz. Chunki bu yerda yoshlarimiz bor. Yosh bola baribir ehtiyotsiz bo'ladi. Biz kattalarimizku, biz kattalar ehtiyot bo'lsa yaxshi bo'ladi. Hammalaringdan iltimos qilaman. Albatta. Rahmat katta akam. Mana. Endi Azbek akam o'zi to'liq buni gapirib berishadi. Assalomu alaykum Azbek aka, charchamayapsizmi? Sizlarga yaxshimi, jonisom. Endi mana shu svetoforda tarix to'g'risida mahalladagilar chiqib bir hashar yo'li bilan shuni bitkizib berishdimi? Nima bo'ldi? Shuni ham bir shu to'g'risida ham bu svetoforda o'z sarmoyamizni oldik. Olib maktab sarmoyasidan olib o'rnatdik. Endi mana yo'l o'sha shof yo'llar shuni qizil chirog'ida o'tmay, ko'k chirog'ida o'tib o'zlari xushyollikni oshirishini so'raymiz. Mana 30 zinalar qo'yildi. Kameralar qo'yildi. Hamma ishlar qilindi mana. Svetoforlar bo'ldi. Va'daga vafo bo'ldi. Chiziqlar ham qo'yildi. 5 metrli mana chiziqlar ham bor. Endi shopirlarga bir narsa deb qo'ying. Svetoforda qizilida o'tishmasin. Kameralarimiz o'rnatilgan mana kameramizni. O'rnatib qo'yganmiz kameramizni. Gayiga ulangan bu. Xodimi kelib sizlardan olib ketyapti. Kelib olib ketadi o'zi yozilgan nimadan. Kameralar o'rnatildi. Xushyor bo'lamiz birodarlar. Albatta mana shu videoda silkasini ko'plab odamlarga tarqatamiz. Va layklarni ayamaysizlar, izohlarda munosabat qoldiringlar. Xushyorlikni oshiramiz mana shu yerda. 30 dan tezlamang. Birinchidan, ikkinchidan qizilda albatta to'xting. U to'garakka kelayotgan bo'lishi mumkin. Abedgacha dars bo'lib, abedda ko'pgina bola bo'lib, keyin to'xtab qolayotgani yo'q. Haqiqatda qatnov ko'p, to'g'rimi? Qatnov ko'p. Xushyorlikni oshirib, yetdi. Qizilda o'tib ketib, bizdan xafa bo'lmanglar. Gay maxsus xodim kelib, o'zi olib ketyapti. Kelib o'zi olib ketadi. 30 dan o'tmanglar. 30 zinay qo'yib qo'yilgan yerga, bag'iga 200 metrdan zinay qo'yilgan 30 tezlik. Chiziqlar bor, hammasi qonuniy bo'lgan. Xolos, yakshanba kuni qo'yilmaydi, qolgan kuni svetofor har kuni qo'yiladi. Endi faqat noto'g'ri tushunmasliklar uchun bitta narsani aytib o'tib ketaylik. Batta aholini qiynash yoki nimada ishtirokka tortish bas asosiy maqsad. Bas, bolalar bor, bat kelajagimiz. Ularni xavfsizligini saqlash bizning vazifamiz. Shuning uchun qilingan bu. Ha, gap yo'q. Aka, ishlar tirvoz charchamang, jonizomon bo'lsa, xush sog' bo'lsin. Baholasa. To'xtab o'tishyapti o'zini bilgan insonlar qizilda. Va albatta qolganlar ham shunaqa bir qonuniy tartibda chaqirib qolamiz. Sog' bo'linglar.